Samarqandda akfa o'rnatish xizmatlari qanchadan bo'lyapti? Assalomu alaykum Jasur aka, Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Hozirgi kunda, hozir trenddagi eng sifatli akfalaringiz qanchadan bo'lyapti? Kvadrati 1 milliondan qilib beryapmiz. Bu 7200 seriya aka. Bunga mos ravishda balkon teshki, eshiklarining alyumin, ramkalarni plastmassa qilib beryapmiz. Bonus ham qilib berdik 42 kvadratga. Podakonlik va fashiya sitka. Agar Instagramda ko'rib chiqsangiz, obunachilarimizga mana shu narsani podakonlik va bu hasharotlar o'tkazmaydigan fashiya sitkani bonus qilib beramiz. 7200 seriya bu terlamaydigan oynalardan bo'ladi. 2 qavatli, o'rtasida dorilar tashlangan bo'ladi. Bu ikkita stoyka tashlagan ekan, katta stoyka. Bu usillenniy profil deyiladi. Bu katta teraskalarga qo'yiladi. Keyin bu yerda sifatli bo'ladi. Ko'ryapsizlar, mana bu yonboshiga nechta petnochka qo'ygansiz? 4 ta qo'ygansiz. 4 tadan 8 ta petli qo'yilgan. 4 tadan 8 ta petli qo'yilgan. Bemalol bir kishini ko'taradi. O'tgan safar osilib ham ko'rsatgandi. Hozir ham osilib ko'rsatamiz. Ko'ryapsizmi? 120 kg chiqadi shu kishini o'zi. Nasib bo'lsa, ishimiz sifatiga javob beramiz. Hozir bu yerda o'rnatyapti ekan, tashqi tarafi qop-qora tonirovka bo'lgan, ichki tarafi ko'rinmaydi, lekin ichkaridan bemalol tashqari ko'rinadi. Alyuminga yangi narsa o'ylab topdik. Plastmassani bagisini qo'yib beryapmiz, pauzunni. Bu oldin bizlar mana bunaqasiga ochardik, hozir mana bunaqa ruchkalar qo'yib, chiroyli ochilib yopiladigan qildik. Agar sizlarga eng arzoni kerak desangiz ham shularda bor. Eng qimmati hozir trenddagi mana eng sifatlisi mana shu ekan, aytishlari bo'yicha. Chunki bu 2 qavatli oyna, o'rtalariga dorilar tashlanadi, issiq sovuqda, xullas, nima desam, ekonom rejimdagi novda to'g'rimi bu? Akfa. Mana ochilib yopilishlarini ham hozir ko'rsatamiz, bemalol. Bunga ham shu двойный открыт qo'yib berganmiz. Mana ham bunaqasiga ham ochiladi. Ham yonboshga ochiladi. Yonboshga ochiladi. Ruchkalari ham haytaga usulda qo'yilgan. Hamma narsasi ichida oyna, o'rnatish, ha, 5 yil garantiyasi bor. Akvaromlarimizga. Oynasiga 2 yil garantiyamiz bor. Qanaqadir ichiga terlasa yo bir qanaqadir muammolar bo'ladigan bo'lsa, bepul kelib almashtirib beramiz. Servisimiz bepul. Uy egasi Rossiyada dedingiz? Ha, Said aka. Said aka Rossiyada ekan. Tumandan, ha. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Savob yaxshimisiz? Aka, ishlarimiz ma'qul keldimi nasib bo'lsa? Zo'r, yaxshi. Rahmat sizlarga. Xullas ko'rmasiz. Siz rozi bo'lsangiz, xizmat bo'lasiz. Ha, bizlar rozi, siz rozi bo'lsangiz bo'ldi aka. Nasib bo'lsa, musofirdagilarga ham tavsiya qilasizmi aka? Ha aka. Mayli, sog' bo'ling aka. Bizlar rozimiz aka. Olgan pulimizga, sizlar bergan pullaringizga rozi bo'lingizlar. Rahmat hammasiga. Sog' bo'lasiz.